Ha, qisib o'tirishadi, Jamshidbek. Molni joyiga bog'lash kerak. Molni boqishni birinchi o'rganish kerak. Axlatni ham hidini yo'qotsa bo'ladi, yeyishni ham tayinli qilsa bo'ladi. Buni yaxshigina o'zgartirsa ham bo'ladi. Yana ukolmi deysizmi? Aslo yo'q. Ukolsiz ham bu ishni amalga oshirsa bo'ladi. Yo'q aka, bu bedadan boshqa narsani yemasa bo'lishi mumkin emas aka. Hattoki go'ngini hidini ham a? Bo'lishi mumkin, Jamshidbek. Buni Vitalmax degan multivitamin, aminokislota, minerali bor ichida. Germaniya mahsuloti. Buni berish tartibi: bitta molga agar kunjara yoki kepak o'tib beradigan bo'lsangiz, bir mahaliga 5 grammdan qo'shib doimiyga bersangiz ham bo'ladi. Gipervitaminoz degan narsa bo'lmaydi. Qolgan vitaminlar organizmga 30%, 40% singisa agar, 100% gacha singiydi. Buni firmasi javob beryapti. Go'ngiga keladigan bo'lsak, bu dorini tarkibidagi xelatlashgan aminokislota va minerallar organizmga to'laqonli singishi natijasida hazm jarayonini yaxshilash natijasida axlatdagi ammiak gazini hidini butkul kesib beradi. Agarda siz yemni quruq beradigan bo'lsangiz, xohlasangiz buni yemiga qo'shing, xohlasangiz agar ichimlik suvi bilan 5 millilitr dorini 20 litr ichimlik suvi bilan birgalikda qo'shib bersangiz bo'ladi.